Qizlarjonlar, sizlar uchun Qurbon hayiti munosabati bilan sizlarga tez reelsga qo'yib beryapman, istoriyaga. 50 dan 60 gacha размер larimiz bor. И yana bitta modelimiz bor, 62 dan 68 gacha bemalol, ko'krak aylanasi 1,60 ga bemalol keladi. Mana bu modellarimiz, qizlar, качество si shunaqa zo'r, uzunligi 1,10. Bu hozir manekenimiz bo'ylari 1,80da, shunda ham tizzani yopib turibdi, qizlar. Bu двин поплин, umuman kirishmaydi, вот, umuman kirishmaydi, qizlar, chunki bu birinchi suvga kirib, dazmolda parlanganda kirib ketadi, keyin bu tikuvga beriladi. Bu o'zimni modelim, mana, качество si zo'r. Mana shimlarni, og'larini ham ko'rsatay. Mana orqa oldisi bor, rezinkalari полный tikiladi, kirish anaqa aylanib ketmaydi. Uzunligi ham, kengligi ham, qizlar, короче, bemalol maza qilib olsanglar bo'ladi, uyaltirmaydi. Sovg'alarga ham, berishga ham, hammaga. Skrinshot qilib bersanglar ranglarni, доставка xizmatlarimiz bor 12 ta viloyatga, qizlar.